2018-yil Tesla Model X. Bunaqangi katta ekran men ko'rmagandim hali. Birinchi marta ko'ryapman. Birinchi marta. Meni Ramimniki ham salgina kichkinaroq bundan. Mana bundayroq bor, adashmasam. Mana bu yerdan, adashmasam, shunday-yu, bu juda ham katta ekan. 25 meni qarishim, eni 25 santimetr, balandligi 25, yana 15, demak 40, 25 ga 40. 25 15 40 ga 25. Yomon katta ekran. Mana ruldan ko'rsa ham bo'ladi. Salonlar чёткий. Eshik tepaga ochiladi. Yoqdi mashina menga. 2018-yil mashina.